Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli BERUNIY fitkonz obunachilari, hurmatli obunachilar. Amudiyadan sog'ingan obunachilar uchun buni, xudo xolasa. Okay, let's go. Xorazm viloyati Gurlanga uchun obunachilarimiz uchun yangilik qilishga ketib qoldik. Yangilik qilib qaytamiz. Yo'llar bo'lsin. Deryamızda qara layla su gəlmə arkadaşlar su gəl. Hey. Mən qarın bada dəyəm.
Assalomu alaykum, benefit taza va atrofli matlablachilar. Biz mana bugun Xorazm viloyati Gurlan tumaniga yetib keldik. Sizlarga yangilik yaratishimiz maqsadida, xudo xolasa, bu yerda maishiy texnikalarning narxlarini tanishtirib o'tamiz. Aksiya bo'lib turgan ekan, katta aksiya. Adresini tushuntirib o'tamiz. Xorazmdan o'tganingizdan keyin kelaversangiz, birinchi svetofordan sirasi o'ngga qayrilasiz. Birinchi svetofordan sirasi o'ngga qayrilasizda, o'ng to'g'ri hech qayerga aylanmay, svetofordan aylanmay yuraverasiz. Bir svetofor aylangandan keyin 500 metrdan keyin Eminov kasi degan magazin kelib chiqadi. Chap qo'lingizda baland ko'rsatib. Eminov texnika markazi degan 2 etaj, 3 etajli zdaniya keladi oldingizda. Chap qo'lingizda keladi. Svetoforni aylangandan keyin bozorga chapga aylanib ketmaysiz, bozorga aylanmay bir svetofor o'tsangiz yo'lingizning bo'yinda keladi.